Assalomu alaykum, hurmatli Oxun Vlog kanalini barcha shaddi muxlislar uzr. O'zim yaxshilab qoldim. Bugun bizga yozganingiz, ya'ni ishxonamizga Namanganda Madina xon kelibdi. Hozir kelib kelsam ichkarida ovozlarni eshitib qoldim. Shuncha yugur borib Navbahor tort markazi. Hoz bu sada ko'ngli ko'tarilsin. Chiroyli tort ovozi. Hozir ichkariga kiraman. Siz oldin kiring. Kerak bo'lyapti ichkariga. Xo'p, xo'p. Chunki Madinaxonni o'zini ham istagi bor edi, shu istagini amalga oshirishga harakat qilyapman. Ustozimizni topshiriqlariga binoan. Kecha aytgan edilar. To'g'ri. Hal bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz, obunachilar, sog' bo'linglar. Bayangizda sog' bo'linglar, Madinaxon ham. Xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Sizga so'rash qo'yaylik men. Ya. Bunday qilganmi? Sizni rasul akasi qiziqish sochini butun yo'q qo'ching qo'ching assalomu alaykum. Kechirsizlar. Yaxshimisiz? Men sizga hozir eshitib qoldim kelganingiz. Assalomu alaykum. Katta kelaverdim-da. Ha, zo'r qissa. Qaysi yo'q. Siz yaxshimisiz? Kelyapsizmi? Kechirsizlar, o'tirsizlarmi? Xursand bo'ling. Keling, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, o'tiring. Keling, kelsiz. Keling. Ona qizim, kecha xatam bo'y gaplashtiruvdi. Ha, qani? Ishlaringizga Alloh baraka bersin. Hamisha taninglar sog' bo'lsin. Mana shu musofirda yurganlar ham tan joni sog' bo'lsin. Oilasiga, yurtiga eson-omon yorug' yuz bilan qaytib kelishingizni Alloh barchaga nasib qilsin. Alloh. Qalaysiz? Yaxshi. Undan ketdik. Shirin bo'lsin. Shirin qizga bir narsa olib kel, shirin qizga olib kel. Hozir eshitib qo'y. Mana endi ol. Shirin qiz. Obunachilarga ham qiziqda bu. Maynaxon, mazza qilib yesin deb. Ha, ko'rsatmasa gapsiz. To'rtta. Hozir eshitib qoldim, uchinchi tilli deganini. Oo! Madina xon kelganini nishonlarganmisiz-da? Ha, biraz ajoyib. Qonani ketishi to'rtta shirin bo'lib yuradi, har kim. O'zi shirin. Nasalarni yopishtirib qo'yish kerak. To'rtki, to'rtki. Mana sizlar bugun bizni yozonga mana hammani yoqimtoy qiziga aylanib qolgan. Endi haligi aytaveramiz, oltin qalam sohibasi xudo xohlasa tez kunlarda bo'ladi, ilohim o'sha kunlarga yetsin. Madinaxon tashrif buyurib kelibdilar mana onalari bilan o'g'li Nasirbek. Sizga rahmat, shunchalik olib kelib bizga xursand bo'ldik. Biz qachon kelarkan bizni ishxonaga deb yurardik. Birinchi bor va birinchi marta yozg'onda. Ha, yozg'onda. Birinchi marta bu kelishlar ekan. Xudo xohlasa boshladi mana jahon kezishdi. Xudo xohlasa Andijonga boramiz. Bugun surpriz. Ha, surpriz ekan, aytdingiz. Men bildim, mayli. Dalina TV bo'ladi. Dalina TV Mansur Begus. Mansur Begus. Azobnachilar, haqiqatda ham Dalina TV hamda Mansur Begus kanalini kuzatinglar. Mana nimasida turib aytib o'rayotgan edi, o'mi? Bum. Yo'q, ha. Aytinglar. Shu bugungi omolaykin va'da berilgandi, shu kanalni ochamiz deb. Shukronxon oldiga borib, promo efir qilib, jonli suhbat qilinadi shu obunachilar bilan birgalikda. Bugun birinchi mustaqil ish. Bo'shanchilar keldimi? Ana. Ustozlaringizni yo'lini bersin sizga. Rahmat. Hech qachon Xudoyim qo'qintirmasin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, shu niyatingizga Xudoyim erishtirsin. Mana ko'pchilik be'tibor bas. Shu bitta she'r aytganingizda Madina qizim, Madina qizim, Madina qizim deyishadi. Endi hali bitta ikkita videolaringizni ko'rdim. O'zingiz ham, onangiz ham
Mansur og'ingizni ham, Xatamjon akangizni ham hali diqqat qilyapsiz, hali e'tibor bermang ularga. To'g'ri. Ustozimiz aytadi, ular shunaqa ketgan, kelgan, shunaqa ketadi ular bu yoqqa. Ularga faqat kulingda rahmat sizlarga deng, bo'ldi. Kuyib o'ladi. Poppat o'zi chiqib qolaveradi. Mazza qilyapsizlar-a? Qanaqa vasada qoldi. Azizlar, yana yangilik bor do'stlar. Nima yangilik? Bu hech yangilik o'zingiz ayting. Mani televizionaga chaqirishyapti Toshkentga. Gap yo'q. Qo'llab turinglar. Qaysi kanal? Bolajon kanali. Keyin xayrli oqshom ko'rsatuviga ham chaqirishyapti. Sevimli kanalidan. Aha, borib qolaman bo'lsangiz, hali chiqib nima qilaligi gapirayotganingizda Oxunov komandasiga salom deb qo'yasiz. Albatta. Keyin zo'r berdik. Salom aytmadi bizga. Kommentariya yutmas, menikini ham. O'zingiz gapiring. O'zingiz chiqib qolamiz. Bizdan menikini ham o'qing, bilmaysiz. She'rlari ham gazetaga berildi, yangi soniga chiqadi, xudo xolasa. Yo, xudo xolasa mana o'zgarishlar kattaga. Yangiliklar javob, xudo xolasa. O'zim ham xursand bo'lib, endi eshitdim, yo'lga kelyapti. Zo'rki, zo'r. Mansur tog'ingiz Makkam ushing. Yoningizdalar. Xudo xolasa mana haligi bitta chiroyli gap bordi. O'sha narsaga amal qilsangiz, xudo xolasa ishlaringiz o'ngalib, o'nga faqat zo'r yo'lga aytadi. Mana baribir Madinaxon hozir yosh, ustoz otangday ulug' deyshatdi. Mana ota-onamiz bizni ko'klardan yerga tushursa, ustoz bu yerdan sizni ko'kka ko'targuvchi inson bo'ladi. Shu Mansurbek tog'ingizni ustoz deb qabul qilgan bo'lsangiz, shu faqat yaxshi nimasi bo'ladi, yaxshi yo'llarini olib, qanaqa mana insonlarga ustozni qilganini qilmagin, aytganini qilgin deydi. Qanaqa yordamlar kelyapti, qanaqa ko'mak ko'rsatyapti, siz ham shu yo'nalishda adashtirmasin xudoyim. Ustoz ko'rgan bari boshqada, mana biz ham mana ustozimiz orqali biror marta hozir xudoga ming marta shukr qoqilganimiz yo'q. To'g'rimi? Mana Anvar aka sabab mana hamma joyda. U odamlar aytadi, voy Anvar aka, u Anvar. Men Anvar akani to'g'risi bor, u maqtash yo boshqa qilish emas. Misol Anvar aka bo'lmaganda mana shu yozonliklar tanirdi. Xolos, uni ham tanisa yarimi. To'g'risi ham munosabat. Yo misol 7 uxlab tushimga kelmagan, Namanganga borib sizdek do'st orttiraman. Yo Marg'ilondan bunday qilib ko'xon orttiraman. Men ham misol Madinaxondek qiz topaman. Misol men misol miyamga kelmagan narsada shu avvalo bizga sabab shu Anvar akam deb bilaman. Shu insonni yetagini ushlab mana shunaqa yaxshi insonlarni birlashtirib, bitta komanda qilib, mana chachib yordi deb yuribdi hamma rizqini berib. Xudo xolasa o'ylaymiz, topayotgan pulimiz halol. Halol. Misol faqat to'g'ri qabul qilasizlar. Nima sabab qancha insonlar uyli bo'layapti, mana bemorlar shifoxonada davolanadi. Alloh sizlar sabab bo'layapti. Kecha ham aytdi opa, mana O'zbekiston Respublikasida 33 million aholi bo'lsa, shuni 1%iga oz bo'lsa-da hissamiz qo'shilayotgandan biz xursand. Bu juda katta. Shu vatanda yashab, shu vatanda nafas olib, shu vatanga chiqcha bo'lsa ham bir hissamiz qo'shilyaptimi? Biz shundan xursandmiz. Sizlar sabab bo'lib, buni iqtidori ham yuzaga chiqdi-da, men hech qayerga bora olmayotgandim. Mana endi o'zlaridan taklif. Televiziyaga borgan ekanlar. Necha yil borgansiz? 3 yil bo'ldi-da. 3 yil oldin borib, shu o'sha tanlovda nima qilingan ekan, ishtirok etilgan ekan. Tanlovdan bilan yiqitib, o'sha prokuror qizi tanlovda yutib ketgan ekan, o'shanda yig'lab kelgan ekanlar. Korrupsiya de. Ha, endi. Endi shu narsa hozir mana yuzaga chiqib, televizorlarga chaqirilyapti, boshqa bo'lyapti. Hozir ancha muxlisaga ega bo'lib qoldilar mana Madinaxon qizimiz ham va onalari ham hozir paytda juda xursandlar. U xursandchiliklarni ko'rib biz ham xursandmiz. To'g'risi gapdi. Kerak bo'lsa, tez-tez borib video qilishga harakat qilamiz, chunki Madina qizimiz bilan oddiy gaplashsak ham maza qilamiz. Sog'inib ham qolyapti. Sog'inib ham. Keyin men bitta narsaga tan berdim-da, men hali buni efirda aytganim ham yo'q, bu narsalar efirga ketgani ham yo'q. Bu qiz bizni hayratga solib qo'ydi. Ha, bizni ana. Siz qaysi ma'noda so'rang? Qaysi ma'noda? Butun oilamizni hayratga solib qo'ydi. O'zingiz bilasiz-a, onamni tug'ilgan kun kunlari. Ha. Bu qiz qattandir onamni tug'ilgan kuni bo'layotganini eshitdi. Onam uchun she'r yozibdilar. Endi men u she'rda to'g'risali shaxsiy hayotimiz bo'lganligi uchun u she'rda efirga uzatmay, ayam yig'lab eshitdilar. Shuna duo qildilar. Endi oilada
har bitta oila a'zoyimizning nima ish qilishi, qayerda ishlashi, nima qiladi, opam kim, singlim kim, hammasi yozilganda avvalo katta rahmat. Ayam ham katta rahmatlarni aytibdilar. Agentlar yaxshi ekanda. Yo'q, bu sherda keyin surishtirsam opam obunachi-ku. Buni sherlarni eshitib kelib, bunga qo'ng'iroq qilib shaxsan onam uchun buyurtma qildilar. Keyin bu qiz bizning oilamiz uchun she'r yozgan, opamga jo'natgan. Opam ayamga tabrik qilib tug'ilgan kun kunlari. Onamga jo'natibdi u she'rni. Keyin uni eshitdingmi deb qoldilar. Hali men o'zim eshitganman. Men ayam o'zi qo'yib berdi. Yo'q, men eshitganman. O'tirib yig'ladi-da. Hammasi qo'shilib. Bo'pti. Lekin atta juda ham chiroyli yozilgan. Men ham zakat qilsam bo'ladi. Vaqtingiz bo'lsin. Nima, bugun sizlar endi masha qo'yib olamiz endi duo qilsalar ham, xudo xohlasa chiroyli. Chiroyli borib, chunki boradigan joylarimiz do'stim ko'p. Ulgurmay qolishimiz mumkin. Bilasiz, shukrona uylar mana yaqinda mas, yuramiz. Yo'lsak ham atiga tut qo'yib ketamiz. Ha, shu. Shanchun. O'sha ashyo kecha ham qiynalovdi-da, yo'l yursa ham yo'l yurib osh kelibdi. Yo'l yursak ham mo'l yurasan. O'sha xullas obunasi. Andijondan osh kelibdi yo'l yurdi. Xullas biz ham Buvaydagi qochamiz, og'ozgina ishlab qolgan. Kecha ko'rgandirsiz. Tutib qolayapti. Ko'rdik, bu safar ichi eklanmadim. Bitib qoldi orqa tarafda, bitta torroq ekan obunachilar. Zo'r chiqdi lekin. Ay, chekirgan joyingizmi? Ha, ustozimizga dedim, ichidan chiqdi. Olvonam aytdi, ahamiyat bermayapti. Keyin tashqilar o'tirsak kengroq. O'tgan safar bemalol engashib kirib, bu safar bunaqa ekan, rasa harakat qildi. Tandir yorilib ketdi. Oldidan qoldiribsiz-da, bilmasam o'tirsin. O'zi etta 2 sotik-ku, prosta tandirni tayini ham kichikroq qilingan ekan. Rosa mos bo'ldi, ama zo'r tushdi. Chiroyli tushdi. Ona, siz omon uni emasmi, zo'r. Haligi nima dedi? Shayton. Shaytonni siz o'ngga va chapga qo'yib qo'ydingiz-a? Yo'q, lekin to'g'ri qildi. Nimaga? Men kommentariyalar o'qidim-da kecha. O'sha Dalin TV'dan keyin, premyeradan keyin bir qator kommentariyalar o'qib chiqqanda bitta fikrni ko'pchilik yozdi. 3 ta 4 ta odam agar ko'z yuzchigan bo'lsa, o'choqqa ham yaqin bo'pti-da. Misol o'rtada bo'pti. O'rtada kelgan odam misol o'chadi-kim? Misol o'choqda gugurt qo'yadigan joyi yo'q-ku. O'choqqa yaqin tomonga, o'ng tomonga bo'lganda olib, o'choqni ham yoqaveradi, o'rtada bo'lgan. O'sha tomon qulay bo'libdi. Misol nariyoqqa o'tib gugurt olib kelib ishlatgandan berar odam olib, o'choqqa ham ishlatveradi, tandirga ham ishlatveradi. Ash tomoni esdan chiqib qolgan ham yaxshi. Oxirida Zojon akam keldilar, kelibni ko'rib, bir usta meni boplab ketgan edi. Shu shayton uka tekizligini bilib turardi. Keyin bilsam o'sha gugurt qo'yadigan ekan. Mana keyin o'sha ustani qilig'ini qilib Zojon akam kelib qolib, rasiga o'xshatdim. Abu nima bu? Abu dedim, shayton akam tekizligini bilib turardi desam, yo'q edi o'da. Ha, mana tog'adan so'rayin desam, hali yuziga tog'adan. Dostanmi tog'a? Ha, bunaqasini tekizligini bilib turasiz. Ha, deb shovam ko'rib, ochib ko'rib, rosa kulgi bo'ldi-da. Bugun bo'lmasa urg'inga qo'ysak. Hali tomir tekiz bo'lib tekizmadi, do'stim, haqiqatan biz vaqtda o'tkazmayin edim, o'sam yuraylik. Yaxshi. Duo qilinglar. Iloh amin. Amin. Salomat bo'lsin. Yo, siz barbod. Iloh amin, tans xatosi jamli bo'lsin, shu o'tirsangiz hech qachon yo'qolmasin. Hamisha yo'llarimiz ochiq bo'lsin. Eson-omon bo'lib kelar. Alloh akbar. Mana shuni chiroyli qilib Madina xonga o'rab qo'ysak, lazza qilib ustoz kelmadilarmi? To'rtagan bu bo'ldi mana. O'ziga o'xshagan kichkina shiringina ekanda. Ha, sizga ham jichachadan berasiz. Bunday qilib ketib berasizmi? Mana azizlar, xudo xohlasa Madina xonim bugun yozganga mehmon bo'ldi. Endi albatta chiroyli she'rlar eshitmadik-ku deydigan obunachilar mana Anvarjon Oxunov oldimi? Ha. Anvarjon Oxunov bo'ldi video. Shuni Anvarjon Oxunov kanaliga o'tsalaringiz, bu aqlli qizimiz juda ham shirin-shirin go'zal she'rlarni
o'qidi 2 dona. Aytdilarmi? 2 dona bo'lsa ham aytdilar. Musofirlar va ona haqida. Bo'ldi. Eng liderlarni aytdilar. Eng lider she'rlar albatta Anvarjon Oxund kanaliga shuna sakrab o'tsalaringiz, azizlar, chiroyli she'rlar Madinaxonda albatta kanalda. Yana bir bor e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr. Xayr.